Hammaga salom, do'stlar. Bugun biz 400 ta bo'lganmiz va nihoyat nishonliymiz. Va bunga men har doimgidek tayyorgarlik ko'rdim. Aytganim, uchta варден, bitta варден ga qarshi chiqaman. Полный комплект броня o'zim qilganim. 40 ta kuchaytirilgan olma oltin. Keyin esa to'rt xil qurol. Keyin 40 ta фейерверк, 40 ta o'q, 40 ta obsidian va 40 ta kristal. To'rt xil har xil narsa qolgan. Наковальня qolib ketibdi. Mayli. Unda cho'zmasdan tezroq boshlashga birinchi uchta wizerni paydo qilamiz. Xo'sh. Bir, ikki, uch. Давай, варден, удар. Qani, olmani yemayapman. Ye, ye. O'ysang nima? Tez tez ma. Ma. Yaxshiroq adashmasam. Bularga нормально. Ох, нормально урон ketyapti. Qo'yilsangchi, qoch, qoch debman. Qoch. Mayli. Ketdi. Варден ketdi. Yaxshi. Uchta визер qoldi faqatgina. Bular ham вообще emas. Hop, моментально урон bergan. Mayli, фейерверк ni. Ma, ma, ma. Yerga ketyapti. Hoppa. Quritib yuborisha olmasada. Ma, a, tushgan. Ma, ma. Ma, bitta yo'q, yo'q ketdi. Hozir o'zingni o'zing o'ldirsan, ahmoq. Joyingni qara. Aytdim, o'zi o'ldi. To'g'risini aytdim, bu raqiblar juda oson bo'ldi negadir. Тем более визер lar варден ga урон ketkazayotgandi. Ham uncha narsa ham ishlatmadim ko'p. Nima qilsa bo'ladi? Xo'sh. Yaxshisi, yana bitta, yana ikkita варден bilan urushaman hozir. Xuddi shu qolgan komplekt bilan. Xo'sh. Buni tayyorgarlik qilib qo'yish kerak. Qani, bir. Ha, ishlasam chiqibdi-ku. Bir, ikki. Xo'sh, savdoda. Ma. Ikkita варден. Hoppa, xalos berdi. Xo'sh, qochdik, qochdik. Ma, ma. Ikkita варден ga qarshi ancha qiyin. Har qalay ikkita, bitta emas. Ma, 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 ma. Obbo. Hoppa, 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 hoppa. Hozir o'laman. Ma. Hoppa, jonim ketdi, tez ketishyapti. Ma, ma. Hop. Obsidian qayerda qoldi endi? Mayli, oh, yomon ketdi jonim. Hop, qo'ysangchi. Ma. Faqat bitta qo'yamasam bo'ldi. Ko'proq qo'yay. Hoppa, otilib ketdim. Hoppa, o'xshagan joyga tushib ketdim. Obsidian qani bu yoqdagi? Hoppa. Kristal bilan. Hoppa, uzoqlashtirib olishdim. Hoppa, yeyishyapti. Hozir o'laman. Shlemim buzildi. Tezroq, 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 tezroq. Uzoqlashib qoldim deb umid qilaman. Hoppa, vaqt o'tib qoldim. Звуковой волна si bo'lmagandamidi bularni? Xo'sh, qani? Ma. Ma, desangchi, ma, ma. Hozir o'ldirib qo'yishimiz bo'ldi. Hozir qancha zot ekan ular. Mana bitta kristal olaman. Yana bitta bor ekan. Ancha uzoq, bittasi ketdi va nihoyat. Ha, bitta ikkinchisidan kam qo'yamiz. O'zi shunday o'ldirib olsam. Oh ты, oyoqim ham shunga ko'ra. Qurollar, oy! Sal qolsa o'lardim ha. Oyoq kiyimim singan yomon bo'ldi ekan. Hoppa, orqaga chiqib qoldim. Qoch, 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 qoch. Bu kristal topish kerak. Kristal bilan oson kechadi. Mana kristal. Ishlagan звук to'g'risida. Va nihoyat uni o'ldirdim. Va nihoyat yaqinda sal qoldi. Yani ozgincha qolib ketganimda birinchi bizlarda yutqazishim aniq edi undan keyin. Tunam tushibdi. Oh. Ellik bir ancha qiyin bo'ldi. Tem bo'yi yarim buzilgan birinchi bilan. Nima qilsa bo'ladi? Yaxshi, va nihoyat 400 ta bo'ldik. Endi 500 ta tezroq bosgan bo'lardi. 500 ta bo'lganda hali nima qilishni bilmayapman. Keyinroq gaplashib ko'ramiz. Mana 400 ta bo'lganimizda nishonlab bo'ldik endi. Endi hammaga xayr.